Opa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kuryer bo'lish uchun nima qilish kerak? Qaysidir akademiyani tugatish kerakmi или kurslarnimi? Nima deb o'ylaysiz? Shart emas. Shart emas. Правила ni yaxshiroq bilgan yaxshi. Правила. Именно Да. Kuryerlarga. Ha, правила ni bilmasa, chunki mashinalarni xatosiga ham, qanaqadir маленький ошибка ham odamni nogiron qilib qo'yishi mumkin. Bu ham to'g'ri, да, e'tiborli bo'lish kerak. Judayam. Доставка ni olib keldingiz. Mijozga уже chiqishingiz kerak, там 9 etajgami, lift ishlamay qoldi. Nimani la'natlaysiz? Zinanimi yoki mijoznimi? Farqi yo'q, agar shoshilayotgan bo'lsam, ikkalasiga ham vaqtim yo'q. Man ko'rib turibman, moped, skuter haydayapsiz, a? Да. Права bunga kerak. Hozircha olmadim, lekin so'rashmayapti. Aha. A, elektrovelosipedga hali harakat qilib ko'rmadingizmi? Bor. Unaqa veligim ham bor. Aha. Velota, elektrovelosiped haqida eshitganmisiz? Yo'q hali. U yaqinda, уже bir yildan oshdi ofis ochilganiga. Bir borib ko'rsangiz bo'ladi. Haftasiga 300 000 arendaga berib olib ketsangiz bo'ladi. Arendagami? Да. Arenda, sotib olish ham bor. Ularda hozir yangi обновление bo'lgan, Monster ham kelgan. Borib ko'rsangiz bo'ladi. Да, borib ko'rsangiz bo'ladi. Даже bunaqalardan ham zo'r chiqqan. Borib ko'rsangiz bo'ladi. Toshkent territoriyasida? Да, Toshkent, shu Rustaveli, Yakkasaroy tomonda. Ha, bilmadim. Instagrami ham bor, agar qiziqsangiz, borib ko'rsangiz. Mayli, rahmat.